Nexia 1 sotiladi. Yili 98-yil ishlab chiqarilgan. Narxi 31 million so'm taqalgan narxi. Faqat naqd sotiladi. Motor sonus trambler, moy yemaydi. Akkumulyator yangi qo'yilgan, gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Mana suyagi butun, eng asosiysi. Mana gemaroylar qilingan. Karachi kreskalari boru, lekin balonlari yangi, Green Max balon qo'yilgan. Kreska pitnolari bor albatta. Qattiq strashni udari yo'q mashinani. 31 million oxirgi taqalgan narxi faqat naqdga sotiladi. Variantga berilmaydi. Variantga berilmagan ham o'sha narxga. Faqat naqdga sotiladi. Sirochniga pul kerak ekan. 98-yil metani bor. Dokument qilingan metan, temir metan. Xo'p, saloni super, pardasi bor. Chiqol taqilgan, yangi. Lasetti bar o'rnatilgan. Audio sistema mana almashtirilgan. Xo'p, salon. Qolgan joylari radnoy. Hadoylari ham joyida ekan. Hozir probegini ham ko'ramiz. Mana salon prostoybagan oldin mana super qilingan. Super qilingan 770 000 km probegi. Xo'p. Qaytarilmaganda probeg bir xilini 200 000 300 000 ko'rasiz. Bilib bo'lmaydi. Mana shuncha probegi bo'lgan bo'lishi mumkin. Qaytarilgan bo'ladi. Ko'pchilik ishonib o'tib ketadi. Bu qaytarilmagan. Kelasiz, haydab ko'rasiz, bemalol ustani olib kelib ko'rib olasiz. Taqilgan narxi 31 million. Bunaqa narxga Dinovga hali Noshin bozorida bunaqa narxda Nexia bo'lmasa kerak. Telefon nomerini aytaman. 97lik 225 7225. Nexia 2 sotiladi. Yili 2010-yil ishlab chiqarilgan. 52 million aytilyapti. Motor sonus trambler. Gidravlika konditsioneri yo'q. Prosto ekan. Metan o'rnatilgan. Xo'p, suyagi, old taraflari butun. Petnolar qayda u? Bu yerda va kapotida petnosi bor ekan. Suyagi butun mashinani. Balonlari holati o'rtacha, sakitiskga qo'yilgan. Mana Instagram sahifasini ham yozib qo'yibdi. Olgandan keyin yul tashlaysiz. Orqadan video registratori bor, orqa stopda naqa yopishtirilganda sal qoraroq qilib. Ya'ni tonirovka qilingan. Saloni super, pardasi mana manoqlari, mana bu sidenalar komplekt qilingan. Bu taraflari chiqol, buyog'i ham koja, buyog'i materiallik. 52 deyshapti egalarini. Lasetti bar o'rnatilgan. Salon o'zi aslida prostoy bo'lgan, keyin super qilingan. Lasetti rol qo'yilgan. Audio sistema Pioneer, Mejiger pulti bor, video registrator. Kalonkalar qanaqa? Kenot. Kenot kalonka usul turlari ham qilingan. 256 000 km yurgan probegi. Savdosi nechmi? 45 45 bo'lgan, berilmagan. Faqat naqdmi yoki variantsiz bo'ladi? Yablashsa bo'ladi, ha, qanaqa bo'ldi. Qayerdiki? Termizdagi. Nomerni ayting, telefon nomer. 33lik 513 2798. 2798.
Nexia 1 sotiladi. Yana bitta yili 2008-yil ishlab chiqarilgan Nexia 1. Rangi oq. 38 million aytilyapti. Motor bir Donuts motor. Akkumulyatori, gidravlikasi bor. Metan nechtalik aka? 100 talik metan kraskalari bor. Lekin mana bu tarafi suyagi butun. Oyoqlari yaxshi turibdi. Ramasi qishiq emas-da. Balonlari yaxshi turibdi, sakadiskga qo'yilgan. Nexia 1. Saloni super. Chiqol taqilgan rezinlari bor. Lasetti bar qo'yilgan, audio sistema almashtirilgan. 312 000 km probeg yozilgan. Yili ham endi 2008 bo'lgandan keyin probegga shu qaytarilmagan shekilli. Aka, moy motor qanday, moy yedimi? Hadoylarchi. Hadoy ham yaxshi. Buni variant qilsa bo'ladimi, faqat naqdmi? Naqd bo'lsa lozim bo'lardi. Ajda ne bor, broyler kutasiz, to'g'rimi? Savdo bo'ldimi? 34 bo'lardi. 34 bermadingiz, ha? 34 ga berilmagan. Qayerdagi mashin? Denovniki. Kelib usta bilan ko'rib, haydab qo'yib, maqolatda. Telefon nomeringizni ayting. 97lik 808 2900. Nexia 2 sotiladi, gloss rang. Kraskasi toza. Deyilyapti. Xo'p, motori Sonus gibrid motor, konditsioner gidravlikasi bor, akkumulyator yangi qo'yilgan, metan o'rnatilgan. Suyagi butun. Oyoqlari ham yaxshi turibdi. O'z kamerada qanday ko'rinayapti bilmadimmi, lekin mashinaning kraskasi yaltirab turibdi, zo'r turibdi. Balonlari yangiday turibdi. Chalpak qo'yilgan. Narxi 55 million so'm aytilishi. 2009-yil ishlab chiqarilgan. Yarichi qanaqa kamchiligi yo'q tashqaridan. Qirilgan anaqa joylari ham ko'rinmayapti, normalda. Ichkarini ko'ramiz endi. Saloni super, pardasi bor, chiqol taqilgan, rezinlari bor, poliga ham qilingan ekan. Mali bu richak qo'yilgan. Lasetti rul, ya'ni Nexia uch rul. Ikkovi ham bir xil bo'ladi. Shunga ham qilinganga o'xshayapti. So'raymiz. Probegini ko'rsak, 254 000 km yurgan probegi. Mana shuni indamay qaytarmay qo'ysa, odam ishonadi-da egasiga, boshqa gapiga. O'shundek probegini qaytarib qo'yib, qaytarmaganman desa, kim boshqa gapiga ishonishi qiyin. Poli shunga qilinganmi? Shunga qilingan. Savdo nechchi bo'ldi? 41 ga berilmadi. Variant ham biladim. Faqat naqdda. Naqdga 41 ga berilmagan. Qayerdiki? Sherobotniki. Telefon nomerini ayting. 99lik 572 77 95. Nexia 1 sotiladi yana bitta. Bu narxi lekin boshqacha, 50 million so'm aytilyapti. Yili 2007-yil ishlab chiqarilgan. Motor Sonus Trambler, konditsioner gidravlikasi bor, metan o'rnatilgan. Akkumulyator yangi. Petnolari bor, lekin suyagi butun ekan. Strashni udari yo'q. Balonlar, Bars balon qo'yilgan. Yangi balon.
Endi ellik aytilishi hozir qolganini ham so'raymiz. Savdosini, variantlarini. Temir metan ekan. Zapaskasi ham bor. Parda takılgan, salonu süper, çikol takılgan, rezinleri var. Bavdo sistemi anlaştırılgan, 306 bin kilometre yürgen prabege. Aga savdosi nechi bo'ldi? 45 kecha variant mı? Naqd mı? Variant ham bo'ladimi? Variant ki yapmış. Fakat naqd ya. 45 bo'pti savdosi berilmabdi. Qayerda aka? Denov o'zimki. Telefon nomeringiz ayting. 99lik 678 79 36. Faqat naqd sotilar ekan. Nexia 2 sotiladi. Yili 2011-yil ishlab chiqarilgan, 55 million so'm aytilyapti. Xo'p, motori Sonus gibrid motor. Gidravlikasi bor, akkumulyator holati yangi. Metan o'rnatilgan. 55. Metan o'rnatilgan. Balonlar yangi. Deyarli yangi. Metani temir. Temir balon. Zapas damkaya qamana sadi. Zapas kim yangi ekan? Birinda aylanib ko'rsak. Saloni super. Chiqollarni ham qimmatidan qilingan ekan. Lasetti bar qo'yilgan. Qolgan joylari radnoy. Probega 191 000 km. Qayerda aka mashina? Sherobod. Sherobodniki savdo necha bo'ldi? Savdo hali bo'lmadi. Hali bo'lgan. Uyda ham bo'lgan yo'qmi? Yo'q. Buni variant qilsa bo'ladimi yo naqdmi faqat? Variant emas, naqdga. Faqat naqdga, lekin kelishtirib berasiz. Kelishtirib beraman. Kelishtirib beriladi. Telefon nomerini ayting. Nomer. 33lik. 33lik. 859. 859. 45 45. Nomerga telefon qilasizlar. Mana Nexia 1 sotiladi, taksiga mo'ljallangan, tayyor qilingan, mana bagajlari ham, mana traskalar qilib tayyor qilingan. Nomer ham kerak bo'lsa, dokumentlari bilan tayyor ekan. 2000-yil ishlab chiqarilgan, 40 million so'm aytilyapti Nexia 1. Motori Sonus Trambler, gidravlikasi bor, konditsioner yo'q, metan o'rnatilgan. Sariqqa bo'yalgan. Ya'ni polni kraska qilingan. Balonlar yangi qo'yilgan ekan, Altair yo'g'i. Ha, Altair balon qo'yilgan. Hozirda o'zi oq bo'lgan rangi sariqqa bo'yalgan. Kimincha yil ishlab chiqarilgan ekan? Taksi qilmoqchi bo'lganlarga tayyor variant. Saloni super, chiqoli bor. Probegi necha aka? Necha? 92. Ha, probegi aytish shart emas ekan. Magnitofon almashtirilgan. Qanaqa pioner? Yo'q, oddiy mayin. Ha, mayin. Fleshkaligi? Ha, fleshka. Fleshkalik. Buni savdo bo'ldimi aka? Savdo bo'lgan yo'q. Savdo bo'lgan yo'q. Variant qilsa bo'ladimi? Variant ham beramiz, faqat kelishamiz. Ha, kelishiladi, gaplashsa bo'ladi. Qayerdagi mashina? Denov Xazarbog'diki. Denov Xazarbog'diki. Telefon nomeringizni ayting.
88'lik. 152. 1454. Maşın bana şimdi görünüşte. Telefon kılıp, gelip, üstte bilen görüp, edip görüp olasılar. Rabiyeyi kaytarılgeni geçmiş için olmadım. 93 mi yazılgen, şimdi böyle şey mümkün emez. Hop, bana şimdi maşın ha. Nexia 2 satıladı. Yeli 2011 yıl işlep çıkarılgen, 50 milyon zamanı yaptı. Motoru son ısıtıran biliyor. Hop, akümülatör. Akümülatör yenge. Gidravlik ası bor, kanser yok. Propanda ya? Propan benzin. Burada iki joyda pitno bor. Strashni udari yok, suyagi butun. Katta kreski ham yok. Hop, gentro balon qo'yilgan yangi. 45 ta yangi. Propan ham bu yerda. Taglari. Saloni super chiqol taqilgan, kojaligidan yaxshisidan taqilgan ekan. Bu sizdan o'zini kim aka? Mercedes'e qo'yilgan ekan. Oldi orqami, faqat oldimi? Oldi orqa, kampirlik Mercedes'e qo'yilgan. O'tirib ko'raylikchi. U maza ekan, Cobalt'ga o'xshar ekan. Nexia qolgan joylari radnoy. Probegin ko'rsak 236 ming kilometr yurgan. O'ziniki probeg aka. Qayerdagi mashin? Termizdagi. Savdo necha bo'ldi aka? 47 naqdga yuboring. Naqdga. Variant ham bo'ladimi gaplashsa? Yo'q, faqat naqdga sotiladi. 47 ga berilmagan. Telefon nomeringizni ayting. 97lik. 244 0489. 0489.